Assalomu alaykum. Sog'omonmisiz? Bugungi video rolikimizni albatta oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. O'zim ham birinchi marta keks tayyorlab ko'rdim. O'zimga juda ham yoqdi. Asosan kamxarj. Farzandlarimizga ham juda yoqadi. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ushbu retsept asosida alohida idishga 3 ta tuxum solib, mikser yordamida yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Gram shakarni tuxumli massamizni ustidan sekin astalik bilan solib, uni ham mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Oppoq massa hosil bo'lgandan keyin 150 gram o'simlik yog'i solib, uni ham aralashtirib olamiz. Alohida idishga 200 gram qattiq solib, 1 choy qoshig'ida oz sodasi bilan yaxshilab ko'pirtirib olib, tuxumli massamizni ustidan solib, barchasini yaxshilab aralashtirishda davom etib, un solib xamir tayyorlab olamiz. Tayyor bo'lgan massamizni 2 ta idishga joylashtirib, bittasiga kakao solib, xamir tayyorlaymiz. 2 xil xamir tayyorlaymiz. Keks qoliplarini yaxshilab yog'lab, o'simlik yog'i bilan yog'lab, pastiga oq kunjutdan sepib chiqamiz va xamirlarimizni chiroyli qilib, xohishimizga qarab qolpimizga solib joylashtiramiz. Va gaz pechining 190-200 issiqlik darajasida 25-30 daqiqada pishirib olamiz. Mana kekslarimiz ham tayyor bo'lyapti. Shungacha keksimizni ustini bezash uchun shokoladli glazur tayyorlab olamiz. Xohishingizga qarab bezatishingiz mumkin. Men shokoladli glazur tayyorlashni o'zimga ma'qul ko'rdim. Mana kekslarimiz ham tayyor bo'ldi. Xohishimizga qarab bezab chiqamiz va bemalol dasturxonga tortishimiz mumkin. Kommentariyada o'z fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Har doimgidek bizni kuzatishda davom eting. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Lekin farzandlaringizga keks tayyorlab berishingizni tavsiya qilaman. Sog' va omon bo'ling.